Bugungi darsimizda biz ingliz tili alifbosini o'rganamiz. Demak, ingliz tili alifbosi 26 ta harfdan iborat bo'lib, ulardan 20 tasi undosh, 5 tasi unli va bitta harf yarim unli hisoblanadi. Alifbodagi har bir harfning tovushlari bor. Ba'zi harflarda tovushlar soni 2 va undan ko'p bo'lishi mumkin. Ammo biz bugungi darsimizda asosiy bo'lgan tovushlarga to'xtalib o'tamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keling, har bir harfni ko'rib o'rganib chiqamiz. Demak, birinchi harfimiz bu A. A. Ko'p so'zlarda A harfi E tovushini beradi. Misol uchun apple. Ikkinchi harfimiz bu B. B. So'zlarda bu harf B tovushini beradi. Misol keltiramiz. Bear. 3-chi harfimiz bu C. C. So'zlarda bu harf K tovushini beradi. Misol uchun car. 4-chi harfimiz bu D. D. So'zlarda D tovushi bilan keladi. Misol keltiramiz. Donkey. 5-chi harfimiz bu I. I. Ko'p so'zlarda biz bu harfni E deb aytamiz. Misol keltiramiz. Elephant. 6-chi harfimiz bu F. F. So'zlarda bu harf F tovushini beradi. Misol keltiramiz. Fast. 7-chi harfimiz bu G. G. So'zlarda bu harf bizga G tovushini beradi. Misol uchun game. 8-chi harfimiz bu H. H. Ko'p so'zlarda bu harf bizga H tovushini beradi. Misol uchun house. 9-chi harfimiz bu I. I. So'zlardagi tovush ham I bo'ladi. Misol keltiramiz. Ice cream. 10-chi harfimiz bu J. J. So'zlarda J tovushini beradi. Misol uchun jam. 11-chi harfimiz bu K. K. So'zlarda bu harfimiz K tovushini beradi. Misol uchun key. 12-chi harfimiz bu L. L. So'zlardagi tovushi L. Misol uchun lemon. 13-chi harfimiz bu M. M. So'zlarda bu harf bizga M tovushini beradi. Misol uchun money. 14-chi harfimiz bu N. N. Bu harfning tovushi ko'p so'zlarda N bo'lib keladi. Misol keltirsak, newspaper. 15-chi harfimiz bu O. O. So'zlarda ko'pincha O deb o'qiladi. Misol uchun ocean. 16-chi harfimiz bu P. P. So'zlarda P tovushini beradi. Misol uchun pineapple. 17-chi harfimiz bu Q. Q. So'zlarda bu harf bizga Q degan tovushni beradi. Misol uchun question. 18-chi harfimiz bu R. R. So'zlarda R tovushini beradi. Misol uchun radio. 19-chi harfimiz bu S. S. So'zlarda bu harf S tovushini beradi. Misol uchun send. 20-chi harfimiz bu T. T. So'zlarda bu harf T tovushini beradi. Misol uchun travel. 21-chi harfimiz bu U. U. So'zlarda bu harf A tovushini beradi. Misol uchun umbrella. 22-chi harfimiz bu V. V. So'zlarda bu harf V
tovushini beradi. Misol uchun violin. 23-chi harfimiz bu W. W. Bu harf w tovushini beradi. Misol uchun west. 24-chi harfimiz bu x. X. So'zlarda x tovushini beradi. Misol uchun text. 25-chi harfimiz bu y. Y. So'zlardagi tovushi y. Misol uchun yes. So'nggi 26-chi harfimiz bu z. Z. So'zlardagi tovushi z. Misol keltiramiz zebra. Do'stlar, biz ingliz tili alifbosidagi barcha harf bilan tanishib oldik. Darsimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.